Yetcha ko'p ehtimol Nasaf hamda Navbahor yetib keladi degan taxminda edilar. Paxtakor Dinamoga yutqizgan edi, bilasiz. Lekin penaltilar seriyasi degan masala bor. Ana shu penaltilar seriyasigacha matonatli futbol ko'rsatgan OKMK yarim finalda Namanganning Navbahor jamoasini musobaqadan chiqarib yubordi. Mas'ul bo'lgan shaxslarga bu yilgi bir o'zgacha yondashuv uchun rahmat deb qo'yamiz. O'tgan yil ham zo'r bo'lgandi. Buxoroda esimda finalga Nasaf hamda Navbahor jamoalari chiqishgan. Limaning oxirgi goli. Ha, finalchilar chiqib kelishyapti. Qarshi olamiz. Stadionga juda ko'p muxlislar tashrif buyurishdi. Mana tashqaridan, yuqoridan Qarshi shahrining mo'jaz o'yingohi e'tiborimizda. Go'zal manzaradan bahra oling do'stlar. Stadiondagi muxlislar sonini ham ko'rib bilib olsak bo'ladi. Aziz Nasimov boshchiligidagi hakamlar brigadasi futbolchilarni ham maydonga olib tushmoqda. Olim Abduvasilov, Nasrullayev, Oybek Bozorov 77 raqam, Markus Stanoyevich 88 raqam. KMK 4-3-3. Bu tomondan 4-3-3. Tomosha qilamiz. Botirali Ergashev 1-chi raqam ostida o'ynaydi. 2-chi raqam Akramjon Komilov, 3-chi raqam Sardor Rahmonov, 4-chi raqam Mirjamol Qosimov, Martin Boakiya 27-chi raqam, 29-chi raqamda Vitaliy Denisov. Mirjalol Qosimov o'zbek futboli afsonasi, jamoa bosh murabbiyi, unga yordam beradi Aleksandr Volkov. Murabbiylar Hikmat Ergashev, Xayrulla Karimov, Marat Ahmerov jismoniy tomondan mutaxassis. Darvozabon hushtak chalindi va Nasaf to'pni o'yinga kiritdi. Endi OKMKning sxemasiga bir to'p pas zo'r chiqdi, qaytarilyapti va zarba noaniq. Stanoyevich zo'r nuqtadan unga tuhfa berildi, lekin foydalana olmadi. Nasaf muxlislari ana endi olqishlashni boshladi. Bitta hujum kerak ekanda ana shunaqa hayqiriqlarga mana shu joyda Akramjon Komilovning harakatlarini deyarli hal qilgan bahsda gol urdi. Jamoz joniga aro kirdi. Bu uzatma darvoza bonniki albatta. Abduvaqt ehtiyot bo'lish kerak. Bunaqa pallalarda aldi. Qarshidagi finalni ko'ryapmiz. Nasaf darvozasi oldida talab to'p. Qosimov burchakdan to'pni o'yinga kiritib beryapti va juda xavfli chiqdi. Boaki. O'sha mashhur Boaki. Uchrashuv rostdan ham teng kurashlar ostida o'tyapti. Final shunday bo'lishi kerak. Tayyor bo'lib ketdi. Bu pas o'xshadi, o'sha eslatdi. Ikkinchi qavatda uzatma va Boaki! Mana Boaki! O'sha ishlarda akademiya tarbiyalanuvchilarga yotoqxona uchun bino ajratilganini ham, rekonstruksiyaga tushganini ham o'qigandim. Omad tilaymiz. Har bir klubda mana shunday ishlar olib borilsa, nur ustiga nur bo'lardi. Oldinlari vodiydagi Sadiqov zo'r o'ynadi, zarba yo'lladi, darvozabon to'pni qaytardi. Javohirdan javohirlarcha zarba, mana buchi, mana bu. Sherzod, bu qandoq ish bo'ldi? Sanjar Tursunov o'rnidan turdi. Keyin mana bu epizodda ko'rinadi, Tursunov yotganmidi, zarba zo'r chiqdi. Sal oldin Boakiyadan xavfli xotima kutdik. Hozir esa 14-chi hududdan zo'r zarba yo'lladi. Shu ham bermadi. 23 soniya qo'shib berdi deb qabul qilib olamiz. 0-0. 0-0. Ikkinchi bo'lim yanada og'ir bo'lishi aniq. Balki 3-chi, 4-chi bo'limlarni ham ko'rishimiz mumkindir. O'yinning ruhi shunday davom etadigan bo'lsa. Birozdan so'ng qaytamiz do'stlar.
پاس گلش کرده گیدی چی کرده گیدی یک بازارف که نصرالله زور پاس لیکن سمایه چیر توب نقای دارش که نقطه اوف باطر علی ارگشف مشک سمایه را آیل اسیده رخش من آده ایتیب نه در روز بان لرگشون دی تعرف بیرلده بنا چشته و قشته بحرام عبدالرحیموف لیکن سل سیکن گلن فرگانی که تیابد تنچکینه شکر پای قال دهیشتر وزه آخر که پید معمالر جنجلر گفصوزلر شو مسئله ده کورلی یابده عزیز عصیموف کلین حکم نیوز یک قوی برای دیگر تحلیل کلسن کورسن کان کانده یکل دی کردم و کردم کل چشکن پایت د توپی استیگ چشتم توپی یونالش نوز گرفتم بس من این وضعیت قایده بزرگیم بزرگ نگیانه نکورش میسکرایت برای چی؟ آه ویرد قایده ام بزرگیم بروش ممکن بلند من کردم از یک قوی برای دیگر دیدی کدوم Traktovka, talqin, osonmas. Osa gaplashyapti. Bu kadrni ber, bu kadrni ber. Bu zapislar hali chiqishi ham mumkin. Bosh. Qanday qaror qabul qiladi? Penalti. Penalti berdi. Penalti berdi. Atayin ko'rgan qo'lning yo'nalishi o'zgartirib yuborgan vaziyat deb topildi. باطر علی ارگشف دروازه گه تویبت پینالتی مسئله سه راست گپرلگن ایدنه سفته کرده و منشو وضعیت منشو اردالن قایده بزرمگن دیب تاپلده که این شویت کن پایده ها این دوزه تلقین کلده کنی یا جواهر توپ نیل داده. و فینال ده خازر. منشون هم دویل کاری اپنس. جواهر صدیق. ضربه سوپر گل. جواهر صدیق پانینکا. قلب برده بزگه قدوزی هم قرب ترده و من بو خکایانه بلمن دیده خسابنه آچته نصف ایده خسابنه آچته اینده قزق بیاغه اینده قزق راست پینالتی حقیده برلگن سواللرگه جواهر صدیق جواب برده جمانی حقیقتاً پینال پیچس ایکنانه کورسات بیرده یتتا چی گوله ما؟ جوده کب ترده من بناقا نگاه بلن پنی اینکه بس ایکن آزگنه تر باشا چرا بسوطه تیم کنه که با اترال ارگاشه وان کامانگی تشلنده تو پس دروازه سر گلده برونول میدان گلر آلدین یه چکب آلشده این دکور هم سجون کارلیت میگه که ضربه و دروازه با مسیح که اینگیسه
Uf, bir gol urib oldi da vaziyatlar ko'p bo'lgan edi. Mana bu hujum, zarba va Abduvohid Ne'matovning super save. Chunki muhim bo'lishi mumkin. Chap oyog'ida zarba edi. Oybek zo'r o'ynayapti va Mazgavoy kirib boryapti. Akmal zarba yo'llash mumkin. Darvozabon to'pning yo'nalishini payqadi. To'xtaxo'jayev, Rahmonov xato yo'l qo'ydi. Va hozir Nasaf futbolchilarida vaziyat paydo bo'lyapti. Botir Ali zo'r o'ynadi. Keyingisi. Ya, Jigauri. Qaygauri dedi. Abduvohid Ne'matov jamoadoshini qo'riqlayapti. Qarang. O'yinni cho'zyapti degan ma'noda. OKMK futbolchilari borishyapti-da. Alibek Davronov. Chiqari ana shu Jahir Sidiqov o'yinda ham zo'r o'ynadi. Juda kreativ bo'ldi, bitta zo'r zarba yo'lladi. Bo'sh hududlarni topdi, pas ham yomon chiqmadi. Hozirgi vaziyatda darvozabon joyida. Amonov. O'yin tugadi. Nasaf O'zbekiston Kubogi sohibi. Penaltidan kiritilgan gol qarshilik futbolchilarni navbatdagi marta uyida klubni boshi uzra ko'tarishiga sabab bo'lyapti. Ro'ziqulberdiyev va uning shogirdlari og'ir yo'l bosib kelishdi. Oxiri mana bunaqa holatlar bo'lishi tabiiy edi. Chunki endi finalni o'yindan kiritilgan gol hal qilish kerak edi degan fikrda bo'ladi. Islom To'xtaxo'jayev to'xtatyapti, maksimum boshqalar chiqishdi. Lekin bugun rostdan ham garchi Chempionlar Ligasida juda yomon natija qayd etib kelgan bo'lsa ham OKMK Nasaf bilan tengma-teng o'ynadi. Mana shu tomonni e'tirof etishimiz kerak. Hamma o'yindan oldin aytgan favoritlik maqomi mutlaqo yo'qqa chiqdi. Va natija traktovkali talqinli penalti bilan hal bo'ladi. Qarshilik futbolchilarini tabriklaymiz. Nasaf muxlislarini tabriklaymiz. G'alaba va navbatdagi klubni boshi uzra ko'tarish. Bugun Sport telekanalining